Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga Damasni injig'ini ko'rsataman. Damasni nimaiki наворот bo'lsa qilingan Damasni ko'rsataman sizlarga. Mana, birinchi tashqi ko'rinishini bitta ko'rsatay. Mana, стакан diskalarning bamanlari qo'yilgan. Mana стакан diskani mana nimalari qo'yilgan, bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana, salon holatlari. 2025, 1,5 ming пробег deyishlari, masalan, 1700, 1700 buni пробег a, 1700 пробег, narigisi 1,5 ming пробег, 2025, propanlari bilan. Mana, ko'ryapsizlarmi, salonda nimaiki наворот bo'lsa qilingan ekan. Mana, monitorlar deysizlar, unaqa barlar, Damas nimalari qo'yilgan бардачок ka. Mana, keyin вот unaqangi kolonka, усилитель lar, bamanilari qo'yilgan ekan. Hurmatli obunachilar, umuman ishi yo'q mashina. Bunisi ham xuddi shunaqa, faqat сиденье ni, mana, чехол ini rangida farq bor. Bunisi ko'k bo'lsa, bunisi yashil цвет da. Mana, yashil цвет da коврик lari ham bamanilari qilingan ekan. Mana, hurmatli obunachilar, mana, bu ham xuddi o'shanday. Bu 1,5 ming пробег, narisi 1700 edi пробег. Mana, monitorlar, nimaiki наворот bo'lsa qilingan, pedallarigacha antiqa pedallar qo'yib qo'yilibdi, lekin gap yo'q, ishqiboz odam tayyorlagan ekan. Mana, binarman insonlar bo'lsa, antiqa mashina, gap yo'q, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Pulini hozir bilib beramiz. Bunisi 25, bu magazin, yangi, без пробег. Bu 8000dan o'tib beramiz deyishyapti. Bularni 9,5 mingdan o'tib beramiz deyishyapti. Ikkalasini 9,5 mingdan. Dokumentdan muammo bo'lmaydi, xohlasa, boy aka, любой dokument bitaveradi. A, xohlasa keyin, xohlasa o'tkazib olaveradi. Telefon nomer, boy aka? 91lik. 91lik. 204. 91lik 204. 55 56. 55 56. Boy aka, rahmat, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Ha, minarmon insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, bunisi 25, без пробег, magazin mashina, 8000 o'tib beramiz deya. Bulari наворот qilingan 25 mashinalar, Damazlarimiz 9,5 mingdan kam bor ekan bular, gap yo'q. Ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu Damazni jinnilariga, Damazni ishqibozlariga mana shu videoni поделиться qilib jo'natib qo'yaverasizlar. Qo'pol mashina bozorida turibdi.